Valladasi yaxshi borib keling. Mana qara. Issig'ing borsan. Yot. Bu narsalar ichib ol, xo'p? Va endi 39 bo'ldi. Yaxshiman, yaxshiman. Hech xavotir olmang. Yo'q, bu narsaga keyin kelsa aytarsan, xo'p? Xo'p, yaxshi borib keling. Xo'p. Xotin bo'lasam, negadir mazam yo'q. Mana bu narsa bo'ladigan bo'lsa, bir yil azob tutaman. 3 kun tutsam bo'ladi. Sen kuchli qizsan, bolalarni ham o'zing oyoqqa turg'izasan. Pul qattirishini bilasan. Hamma narsa nomingda. Bo'ldi yey. Endi sig'iz 37 ga chiqdi, shunga shunchami? Yonib ketaman, yonib.